Do'stlar, hammaga salom. Bugungi navbatdagi obyektimizga, aynan termo-travertin montaj qilayotgan obyektimizga keldik. Sizlarga bir qator tushunchasini, bu o'zi nima, bu o'zi qanaqa qilinadi, hamma yo'g'ini bir qator tushuntirib o'tamiz, do'stlar. Videoni oxirigacha ko'ringlar. To'liq ma'lumotini berib o'tishga harakat qilamiz. Do'stlar, unda videomizni boshladik. Farhod aka, sog'liqlaringiz yaxshimi? Yaxshi, Charchamayapsizmi? rahmat. O'zingiz aka. Yaxshi. Farhod aka, termo-traversinni ko'pchilik so'rayotgani, qanaqa devorlarga qilsa bo'ladi? Birinchi savol. Birinchi savol, ko'pchilikda bu ko'p savol qiynaydigan narsa bu haligi шкур bo'lib uyimni nimasi tushib ketdi. Travertin qilganda deydi. Ana shularga bemalol javob beradigan narsa bu. Sho'r zaxga bo'laveradi. Bo'laveradi. Buni nimaga asoslanib aytyapsiz? Bunga пенопласт sababmi yoki подвес sabab? Bunga ikki tomonlama, mana ish jarayonida ko'rasizlar hozir. Mana пенопласт issiqligi. Утепление beradi. Утепление, issiqlik beradi. Mana kafelni kiradi, ushaladi. Bunga yana добавочный qilib turib, mana yerda mana qoqilgan joylar ko'ryapsizlar mana. Bu pistoletda dubl mixda otgandek bo'lib, baquvvat hamma yoqda Xohlasa ham tushib ketmaydi, ha? Xohlasa O'zini ham tushib ketmaydi. yengilligini, o'zini holatini ham bemalol ko'taraveradi bu. Ha, ham вес i ham yaxshi. Вес i ham buni. yaxshi, ha. Do'stlar, buni birga bir joyi chiqsa, bir 20 kilo, 19 kilo chiqadigan narsa bu. Ha, do'stlar, mana ko'ryapsizlar, termo-traversinni 1 santimetrga yaqini. Traversin toshi дробилка dan chiqarilib, oq sement bilan qayta quyilgan, hech qanaqa pigment, migment hech narsa qo'shilmagan. Bu o'zini tabiiy rangi va o'zini tabiiy блеск i bo'ladi. Orqasida esa 16-18 плотность li пенопласт. Bu Пенопласт. oddiy bozorda sotiladigan пенопласт emas. Bu Пенопласт. yonadi deydi. Buni yoqsalaring ham yonmaydi, faqat erishi mumkin bo'lgan пенопласт bu. Yangi texnologiya, Eronniki bo'ladi, do'stlar. Do'stlar, termotraversinni xohlagan devorlaringga qilsalaring, ya'ni bo'lar ekan. Aynan shu kolonna, deraza, eshik atroflari, тяга lari ham komplekt holat qo'limizda bor, do'stlar, yetkazib beriladi. Hozirda esa termotravertin deysizlarmi, kafel deysizlarmi, shunaqangi Lito deb nomlangan brend ostidagi kleylarimiz ham o'zimizda ishlab chiqarilyapti. Mana ko'ryapsizlar, komplekt holatda yetkazilyapti, do'stlar. Farhod aka, aynan shu Lito kleyini, kafelni kleyini nima farqiniyu katta qimmat brendlar bilan, masalan, o'zimiznikini maqtashimiz mumkin, birovnikini yomonlashga haqqimiz yo'qda. O'shaning uchun farqi, katta qimmat brendli kafel kleylardan farqi. Litoni ishlatishda bir tomondan qulay tomoni, bu cho'kib qolmaydi birinchi o'rinda. Cho'kib qolgani yo'q. Cho'kib qolgani yo'q. Cho'kkani yo'q, keyin ishlashga rosa qulay. Keyin mayinligi zo'r. Mayinligi. Mayinligi zo'r. Bu katta rol o'ynaydi. Katta rol o'ynaydi. Keyin ushlash, zichlash, haligi nimada hamma yoqda javobiga, talabga javob beradigan narsa bo'lib qolgan bu. Eng afzalli tarafi keyin Afzalli bizda tomoni. 20 kilo bas, do'stlar, 25 kilo. Qaranglar, quyoshda turibdi. To'xtab turing. O'tirib qolgani yo'q, boshqa narsa qilgani yo'q, lekin devorga chiqib уже yopishgandan keyin bunda o'zini shunaqangi kimyalari borki, o'zini ishini, ya'ni vazifasini bajarishni boshlaydi. Bu ham yana kafel kleyini qanaqadir zamonga moslab, to'g'irlab, yangicha texnologiyada ishlab chiqarilgan varianti. Ko'pchilikka tavsiya qilamiz buni, gidroizolyatsiya, mana shunaqa kafel bosadigan joylarga ham ishlatsalaring bo'laveradi, do'stlar. Do'stlar, termotravertinga qaytdik. Termotravertinimiz afzalligini tushuntirdik, hamma yo'g'ini, qulayliklarini, aynan shu блеск larigacha tushuntirdik. Chekkalari fuga Hozir bo'ladi, ya'ni затирка deydi kimdir, kimdir fuga deydi. Endi asosiy qismi, Farhod aka, buni narxi, termotraversinni o'zini narxi, do'stlar, 120 000 so'm. Buni narxini arzonroq qilishni ming xil yo'li bor, lekin biz bunaqa qilmaymiz. Kimdir известняк qo'shyapti, kimdir gips qo'shib yuboryapti Gips tarkibiga. qo'shyapti. Bu o'zlaring uylaringga, davlat tashkilotiga yoki bir qanaqadir sexga qilsalaring ekan, boshqa gap. Bu o'zini O'zlaring haqiqiy uylaringga. O'zini haqiqiy travertinni o'zini haqiqiy rangi mana shu, haqiqiy. O'zini Bir narsa rangi. qo'shilsa, ha, bu rang o'zgarib ketadi. Bir yilga bormay o'zgaradi. Bunda mana misol ishlatgan bo'lsak, hali bir marta ham bir nima bo'lgan, жалоба tushgani yo'q. Klientlardan pretenziya tushgan joyi yo'q. Buni bemalol karcher bilan ham yuvsalaring ham bo'laveradi, qo'l bilan ham yuvsalaring bo'ladi, faqatgina endi sim щётка bilan yuvormasalaring bo'ldi, do'stlar. Shu. Buni narxi 120 000. Kafel kley, hozirgi kunda kafel kleyi usta haqqisi, ha? Aynan shu mana yopishgan holati, birga bir joyi nechi pulga to'xtayapti, Farhod aka? Hozir shuni O'zimizda deylik, boshqa viloyatga chiqish emas, aynan o'zimizda. Aynan o'zimizda hozir mana shular 200-220 atrofiga boryapti. 200 000 bilan 220 000ni atrofida, do'stlar, kafel kleyi billa. Aynan shunaqangi arzon kafel kley emas, Lito deb nomlangan kafel kleyimiz, termotravertinimiz va xizmat Xizmat haqqisi bilan birgalikda. Hamma yo'g'i ichida Hamma bo'lgan. yo'g'i Ichida shu bo'lgan. holatda yopishishi 200 mingdan 220 minggacha boryapti, do'stlar. Endi deraza, eshik, atrof тяга lari, kolonnalar, bularni ham o'zimiz yetkazib beramiz, aynan parklinkerdan chiqadi. Bu endi temasi boshqa deyiladi. Bu temasi Buni temasi boshqa, xizmat haqqisi ham boshqa, do'stlar. Ko'pchilik haligi 200-220 ichida hamma yo'q bor deb o'ylaydi. Buni hisob kitob qilib beriladi, alohida kompyuterga qo'yiladi. Buni погонометр hisoblanadi, buni qalin yupqaligi, karnizi ko'rinishi, dizayni, hamma yo'q hisobga olinadi, do'stlar. Shu sabab bu ish tugagandan keyin oxirida qilinadigan ishlar, do'stlar. Do'stlar, kimga shunaqangi termotraversin mahsulotlari, kafel, клей.